Kelibsizlar. Shunday go'zal yurtda yashayotganimizga, tinch, osuda hayotda, farovon hayotda, tinch, sog' salomat, xotirjam yashayotganimizga albatta shukronalar aytamiz. Mana bugun ana shu shukronamizni izhor qilish uchun sizlarni mana shu davraga, shu joyga chorladik. Va kecha kunduz bizani farzandlarimizni istiqbolini o'ylab, ayollarimizni rohatini, farog'atini o'ylab, qizlarimizni kelajagi porloq bo'lishini o'ylab, yurtboshimiz tomonidan qilinayotgan ishlarda albatta bizlar ham o'z hissalarimizni qo'shishni istagan holda bugungi tadbirimizni sizlarni diqqatlaringizga, e'tiborlaringizga havola qilamiz. Marhamat. Eng oliy ne'matdir tinchlik va sog'lik. Bu ne'mat hikmati bizlarga bog'liq. Ko'p joyda tinchlik yo'q, yuraklar dog'liq. Xalq uchun biz yonib, kuyib yashaylik. Vatanni chin dildan sevib yashaylik. Ey vatan farzandi, mo'min yurtdoshim, qara, dunyo qanday qalqib turibdi. Seskanmay nohaq qon to'kkan vahshiylar o'zin musulmon deb atab yuribdi. Shu yovuzlik sabab har kuni bir qancha begunoh insonlar qoni to'kilur. Bechora onalar faryod chekkancha yig'larlar, ko'klarga o'rlar fig'oni. Vahshiylikdir bularni sevgan hunari. Bu kimsalar iymon, islomdan yiroq. Olloh la'natlagan mo'min bo'larmi? Axir zolimlarni la'natlar Alloh. Faqat ezgulikka yo'llar dinimiz. Shundadir mo'minning iqboli, baxti. Tinchlikda shirindir ko'rgan kunimiz. Tinchlikda gullagay umr daraxti. Pinhona tilak. Ey vatan farzandi, mo'min yurtdoshim, adashma haq yo'ldan, sobit tur mudom. Ko'nglingni, yo'lingni yoritsin nurlar. Zulm zalolatdan yiroq tur mudom. Pinhona tilaklar joy olsin dildan. Ko'nglingga shijoat rishtasin bog'la. Musulmonman desang, mo'minman desang, o'zni faqat ezgu ishlarga chorla. Muhtaram prezidentimizni ta'kidlab aytgan so'zlari bor: farzandlarimizni bo'sh vaqti dushmanlarning ish vaqti. Mana ilmning mevasi qanday ekanligini ko'rib turibsizlar otinoylarimiz misolida. Bular hammasi yoshlikdan kitobga mehr qo'ygan insonlar. Hozirga qadar 60dan, 70dan, hatto 80dan oshgan onaxonlar haligacha ham kitobni tark qilganlar yo'q. Ularning eng yaqin do'sti kitob bo'ladi. Kitobni sevgan odam ikki dunyo saodatiga erishadi. Biz mana shu jajji farzandlarimizga, sizlarni oilangizdagi farzandlaringizga ham mana shunday kitob sevar, ilmparvar inson bo'lishlarini tilab qolamiz. To'y bo'lsin, yoshlar baxtli, saodatli bo'lsin. Amin. Qizlarimiz ham maktablarni a'lo bahoga bitirib, grantlarga o'qishga girib, shularni to'ylarini enalari borib yor yor to'y muboraklarni aytib o'tirmaymiz, xudo. Amin, amin. Qonni sindirib bering, qonni sindiring. Qani. Ayting. Kimni? O'zingiz bolalaringiz kim aytadi? Ayting, ayting, ayting. Yo'q. Ikkilab aytinglar. Hakim buvamni qizi. Ha. Prezidentni o'g'lini. O'g'lini boryapti ekan. O'g'lini boryapti. Qansin aka. Ana. Boshla. Xodimanam endi buni tarqatib chiqing o'tirganlari. Turing o'rningizdan. Eminda deyib turib. Yo'q, yo'q, etsin aziz. O'zi aytsin. Enam yoshini. O'nma-o'n. O'nma-o'n. Boshlari oshoq, so'zlari yumshoq, ilohi amin. Shaftoliday egilyi, gücümdey soya verip, üzümdey meyve beri, ilohi amin, ilohi amin. Ve kuvi, ülkeceki bere kuvi. Maşallah, maşallah. Eline gününe ibretli bir aile oldu işte. Evvel başla bu Hudayimni yad eteli yar yar. Peygamberler muhniyey şad eteli yar yar. Adam birle havanı bir yaratkan Allah'ını yad eteli yar yar. Şeyiz Nebi Farsanı Muhammed Mustafa'nı yad eteli yar yar. Zindanda Yusuf'u hala kılgan Yakub'u yad eteli yar yar. Bismillah yegen Eyüp'ü yad eteli yar yar. Yusuf'un Zayka yar yar yar. Lalayha kuştu büken yar yar, Musulmanlık damına yey tüştü büken yar yar. Peygamberlik kızını eli algan yar yar, kız alıp ham kız vermek şunnin kalgan yar yar. Peygambernin kızını kim görüpdür yar yar, ata ene mihrine ey kim duyupdur yar yar. Elham sure Kur'an'ın başındadır yar yar. Peygamberler Allah'ın ey başındadır yar yar. Hafta ekinin ortası tabarekidir yar yar. Erkek kızımız toylarınız mübarekidir yar yar. Koşa sandık bir bulup boy beripdir yar yar. İki kuda dendirup ey toy beripdir yar yar. Altın kaşık oynagan ey oğlun golga yar yar ey. Kızıl güldin açılgan ey kızın olga yar yar. Talip ilim va adab mulla kızım yar yar ey. Her bilgennin köngülünde ey dana kızım yar yar. Kat katkına katlamalar katlanıp dur yar yar. Kızını alıp yengeleri atlanıp dur yar yar. Kızını alıp yengeleri şaşmay tursun yar yar. Köterip bakan atası ey ak fatha versin yar yar. Kızını alıp yengeleri estek yürüsün yar yar. Aksıt bergen enes ey dua kılsın yar yar. Akbak nikah göynekini giydim enem yar yar. Endi ketib bararman ey dua qilin enem yar yar. Yar yarımның başında Bismillahdır yar yar. Kitaplarının alası ey kelamullahdır yar yar. Kuda canlar şu oturganlar boğursaklar pişti deb yugurishgaymiz yar yar. Hasan Hüsün bo'ldi deb ey so'ylashgaymiz yar yar. Ulug'larning so'zini qildik zikr yar yar. Har ne bergan gününe ey qildik shukr yar yar. Ulug'larning so'zini qildik tamam yar yar. Hammamizga yar bo'lg'ay 12 imom yar yar. Göz yaşına canım kurban, yüreğimle kılma kılkan. Sen bu üye indin meyman, mezbana tapşırdın seni. Nasihatim yadında tut, yaşlık şohluğunu unut. Peşağanındaki ol yazgıt fermana tapşırdım seni. Oynap külüp kit keli kozum, köylüm bozma canım kozum. Sen yıldızım, sen kunduzum, Fermana tapşırdım seni. Bargıl balam bahtın açılsın. Bir Allah'a tapşırdım seni. Amin. Kutlu mübarek olsun. Toydan toya ulaşsın. Toyuna ayak izi yarasın. Gücüm değil saya versin. Üzüm değil miye versin. Kaynana kaynatasına hizmeti buyursun. Eyle güne kutlu adam olsun. Başları aşağı, dillerim aşağı kanı olsun. İndi şiirlerden vurrak koşasından beşiklerini aparıp oturmak Allah müyesser etsin. Yurtumuz tınç, rızkımız bol olsun. Hemmeniz öyünüzde şimdi yaxşı güller toylar olsun. İki yaş baxtlı olsun. Kudala ağız bir çeçelikler bilen 1000 yıllık olsun. Geldi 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 yol verinle gelin geldi ye yol verinle gelin geldi. Kaynana görsen gelinle, kaynana görsen gelinle, cennetten gelgen perine, cennetten gelgen perine, Allah'ın salgan nuruna devletli gelin geldi, zinetli gelin geldi. Geldi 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 yol verinle gelin geldi ye yol verinle gelin geldi. Öyüne töründe cayı, öyüne töründe cayı, giyecek bulgay şayı, giyecek bulgay şayı, oğlu kızdan bapayı, oğlu kızdan bapayı, devletli gelin geldi, zinetli gelin geldi. Salam salam yar yar, kelin salam yar yar, kabul eylen perverdigar, sizge salam yar yar yar. Kasadaki kaymak din, ağzı burnu oymak din. Kasadaki kaymak din, ağzı burnu oymak din. Salam salam yar yar, kelin salam yar yar. Kabul eylen kaynane can, sizge salam yar yar. Kabul eylen kaynane can, sizge salam yar. Aleyküm bebek, akevlar mübarek. Dağda keyikni balası, dağda keyikni balası, bağda üzümni qorası, bağda üzümni qorası. Bu kimni neveresi, bu kimni neveresi, hakim buamni neveresi, prezident atamni neveresi. Esselamu aleyküm bebek, ata eneniz mübarek. Esselamu aleyküm bebek, bak evlat mübarek. Elle kuzum, elle ya, şuh yulduzum, elle ya. Hech kim farzandsiz bo'lmag'ay, yo'llarda adashib yurmagay, Allohni tilidan qo'ymag'ay. Elle kuzum, elle ya, şuh yulduzum, elle ya. Uxla balam, elle ya. Bu sen prezidentni qo'lini yonidan borib qo'lidan bir medal olishing uchun davlat xizmatchisi bo'lishing shart emas ekan. Obodonlashtirish ishchisi. Qaysi sohani egasi bo'lma, shu sohani mukammal ustozi, ochiq ko'ngil, saxiy inson bo'lsang, Chin ko'ngildan xizmat ko'ngil yurtingga o'zing qaysi sohada bo'lsang chin ko'ngildan xizmat etib, oqil oqila farzandlar yetishtirib bersang, albatta bu prezidentimizga yetib boradi. Majnun tolning gavda, mening baxtim gavda. Talabda masalan joynamoz vazifasini bajargan turar joylarda mabodo vaqti qazo yetib qoladigan bo'lsa, uni oxirat libosini ham bajargan. Shuning uchun ham 12 metrdan 16 metrdan o'ralgan. Yashang. Mana shu 12 oyni ifodasi hurmat bajo keldi. Yana 12 muchala. Siz 1000 oylik yashab, yana yeysiz 100 yasha, to'yingiz muborak. Başınıza koydum leçek, ağzınıza saldım peçek. Başınıza koydum leçek, ağzınıza saldım peçek. Leçek, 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 leçek toyunuz mübarek. Leçek, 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 Lechak to'yimiz muborak. O'zbekiston kitobxonlar yurti 5-Respublika kitobxonlik haftaligi doirasida Urganch tumani axborot kutubxona markazida o'tkazilgan milliy qadriyatlar ma'naviyat ko'zgusi mavzusidagi tadbirni tashkillashtirishdagi yakunidan yordami va ushbu tadbirda faol qatnashganligi uchun ushbu faxriyonlik bilan markaz rahbari Yusupova Mehribon Tabriklaymiz. Ishlaringizga omad, salomatlik. Hamisha shunaqa. Hastalarga dermana, hastalarga dermana. Şükürden qodir Allah'a yey, barchaga bergi yaxshini kun, barchaga bergi yaxshini kun.